이 주시한 종이 대부분 캐치볼드 일등이 떠달라. 아 소리 들리게. 왜? 아싸라. 와알라이킴 아싸람. 뭐니 마 유르시 뭐? 몰란 대긴 떠달라 보이디. 해신 아시 이슈마 간살라. 몰란은 가라. 어서 빛 간는. 인디가 문데이. 뭐근 firmamizga yangi ishchilar kelishadi. Qizlar. Qizlarni oldiga birontang 2 metrga yaqinlashsalaring, o'zim jazo olaman. Tushundilaringmi? Xavotir olmang, hammasi zo'r bo'ladi. Agar shu yaxshi ishlasalaring, bugun sizlarga bayram qilib beraman. Zo'rmi? Bayram bo'lganda ham katta bayram bo'ladi. Qani hamma ishga. Binafsha to'xtab tur. Maylami uyinga chiqasan. Voy, men dadamlarning jahlini bilasiz-ku. Bo'lmasa Abdusattor akani uyigacha. Unaqada it chiqib qolsa-chi? Ha, unda uyingacha kuzatib qo'yaman. Dadam chiqib qoladilar. Qo'y sen-chi Binafsha, yur ketdik. Ehtiyot bo'l. Bugungi bayram zo'r bo'ldi-a. Ha, zo'r. Rais bu har kuni shunaqa bayram qilib qo'ysa bo'ladi. Hoy, unaqasi.